qosh ancha qorayib kun kech bo'lib qoldi. Biroq prezident mahalla bo'ylab piyoda yurib, uni ko'zdan kechirishda davom etdi. Ko'p qavatli uylardan birining yonidan o'tayotganda, bu yerda yashovchi fuqarolardan biri davlat rahbariga peshvoz chiqdi. Mingdan ming rahmat deymiz. Sizni kelish uchun uzoqdan shunchalik harakat qilib turishibdi. Alloh barchamizga rozi bo'lsin. Shukr Mirzayev, bitta iltimosim bor. Marhamat, bitta qattiq quchoqlagim kelyapti. İltimos. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Rasmga chiq, Sağ bo'ling. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sağ bo'ling. Bo'ldi. Sen ishni o'rgating. Ilohim, mana shu niyatlaringga yetib, mana shu hamma qilgan harakatlarimizni ulug' ayon kunlar xalqimizni rozi qilib, xalqimizni og'irni yengil qilib, hammamizga nasib qilsin. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Rahmat. Alloh rahmat. Ko'p rahmat. Sağ bo'ling. Mana bu yerda ham yana bir qator tepaqo'rg'onliklar o'z prezidenti bilan uchrashishga tayyor turishibdi. Davlat rahbari ular bilan ham samimiy muloqot qildi. Qani endi vaqtim ko'p bo'lsa, ko'p joylarda aylansak-da, mana shu salgina odamlarning roziligini, odamlarning og'irini yengil qilganini, bo'lganini, rozi bo'lganini ko'rib, odam men o'zimga kuch olaman, qudrat olaman va katta-katta yo'nalishlarga qanday qilib reja qilaman. Hammamiz agar harakat qilsak, baribir men jonajon O'zbekistonimizning kelajagi porloqligiga mana shu bir oy Ramazon-i Sharifda qilgan duolarimiz tinchligimizga, osoyishtaligimizga albatta zamin bo'ladi. Ana shu duolari albatta ijobat bo'ladi. Men bunga ishonaman. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Nima menga fikrlaring, mulohazalaring, takliflaring bor? Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentim. Fizika matematik fanlari kandidatiman, dotsentman. Oliy o'quv yurtlarida, litseylarda, maktablarda doim parallel oborga ishlaganman. Siz kelguncha o'qituvchilarni ov oyoqqa olib borib, hadiyasi tozala, ammo daraxtni oqla, partachi sentabrda boshlanadi, dekabrda tamom bo'ladi. Qanday o'quvchi bo'lishi mumkin? Lekin g'o'za ekadi. G'o'zani yaganasini olib chiqadi o'quvchini. O'qituvchini bachodan shundoq ko'tardingiz, shundoq qo'ydingiz, tap-tap yub. Mana sen ustozsan sen. Seni men birinchi o'ringa qo'yaman. Sen eng obro'li odam bo'lasan. Kimda kim o'qituvchini yomon ko'rsa, men ham uni yomon ko'raman dedingiz. Xalq o'qish kerak. Maktabning o'quv saviyasini ko'tarilishi kerak. Bunga siz tamal tosh qo'ydingiz. To'g'ri. Bu ish bugun bo'lmaydi. 10 yillarcha, 20 yillar davomida bo'ladi. Bu qilgan ishimiz 20 yildan keyin 20 yildan keyin shuni hosilini ko'ramiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa shuni 20 yildan keyin ko'ramiz. Tinchlikda, osoyishtalikda har vaqt uchrash hammamizga nasib qilsin. Xudo xolasa kelgusi yil shunday ulug' ayon kunlarda bir-birimizga mana shunday mehr muhabbat bilan gaplashishga Xudoning o'zi bizga imkon yaratsin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat.